alaykum. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan men har doim birlikdagi bir o'tkir. O'tkiruz YouTube ijtimoiy tarmog'i kuzatib bormoqdamiz. Hurmatli azizlar, aziz vatandoshlar, kimki qayoqqa borishni xohlaydi, uzoq yo'llarga, sayohatlarga, dam olish maskanlariga, ya'ni qo'shni viloyatlarga, to'ylarga, azizlar, barcha xizmatni mana shu avtomobilimiz, mana shu mikroavtobusimiz sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Agarda sinfdosh, o'rtoqlar ko'p biron joyga sayohatga ketadigan bo'lsa, zerikmaydigan mana shunaqangi tadbirchalarni ham ichida o'tkazib ketsak bo'ladi. Qanday bo'lsa, sizlarni ichi bilan tanishtiramiz va akamizdan to'liq maslahat olamiz. O'z ichiga 14 ta, demak, inson ketadi. 14 kishini o'ziga jam qiladi. Hamda o'zingizni, demak, sumkalaringiz qanaqadir yuklaringiz bo'lsa ham bemalol joylashadi. Do'stlar, uzoq yo'llarga, ya'ni 10 kunlik, 15 kunlik, 1 haftalik, demak, dam olishlarga bo'lsa ham bemalol murojaat qilamiz. Konditsionerlari bor, issiq, sovuqda maza qilib ketasiz. Mehkiligi ham o'zgacha. To'liq ma'lumotni akamiz o'zlaridan olamiz. Tanimday bo'lsa, ketdik. Siz charchamayapsizmi? Xizmatlar bilan. Charchamayapsizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli O'tkiruz kanalining obunachilari, uzoqdagilar, musofirdagilar, hamma tinchmi? Sog'-salomatmisizlar? Mana sizlarga o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. 14 kishilik mikroavtobus xizmati, O'zbekiston bo'ylab sayohat qilamiz. Bog'larga, to'y marosimlarga, konsanilar bor. Mashina mehki, charchatmaydi. Mana bunaqangi mikrofonlarim bor. Bemalol sinfdoshlarimni, kursdoshlarimni chaqirib kashtak bo'lsa, bemalol kolonkada mikrofonda gaplashib, hazil-huzullar bemalol borib kelishadi. Aka, qaysi viloyatlarga xizmat ko'rsatamiz? Biz o'zi O'zbekiston bo'ylab yuramiz. Samarqand, Navoiy, Jizzax, Qashqadaryo bo'lsa, u yerdan ham olib ketamiz, farqi yo'q. Demak, 4 ta viloyatdan hoppa boshqa viloyatlarga sayohatga olib ketaveramiz. Shunday aka. Aha. Endi aka qarang, ayrim insonlar 4 kunga yoki 5 kun, 10 kunga ham deyishi mumkin. Sizni vaqtingiz bemalolmi? Bemalol ketaveramiz. Kelishib, qayerga bo'lsa ketaveramiz, farqi yo'q. Tog'larga, to'ylarga, marosimlarga, akalar, sayohatlarga bo'lsa ham bemalol mikroavtobusimiz xizmat qiladi. Mana azizlar. Orqa tomonniki bu konditsionerlari. Oldida ham konditsioneri bor, ikkita konditsioneri bor, ikkita pechkasi bor. Qulayliklari yaxshi, mana charchatmaydi. Uzoq yo'llarga sedenkalari yotadi, mana bemalol dam olib ketishadi. Mashina yangi, sedenkalar yumshoq, kengish, qiynalmaydi. Mana sedenkalar yotadi, hammasida xavfsizlik kamarlari bor. Turistlarga xizmat qilamiz mana. Sedenkalari mana yotadi. Bellari og'rimasdan maza qilib borib kelaveradi. Mana azizlar, o'tiribmiz, akamiz oyoqlari mana shunday holatda, mana umuman siqilishlari yo'q. Mana orqa tomoniga, orqa tomoniga xuddi shunaqa oyoqlar umuman siqilmaydi mana. Mana bu yerda stakanchiklar qo'ysa bo'ladi, bemalol kofemi nima bo'lsa ham ichib ketishaveradi mana. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Ruchkalari bor mana. Ruchkalari bor, ishlab turishga, o'tirishga hamma yo'q, qulay gana. Bezapasliklari. Kechqurunlari bo'lsa mana patsvetkalarimiz ham yorib qiladi yaxshigina. Demak, aka, raqamlaringiz? Raqamlarimizga xohlagan payt telefon qilishsa bo'ladi. 24 soat 7 kun farqi yo'q. 99lik kodi bilan 527-40-90, 91lik kodi bilan 526-40-90. Xohlagan vaqtda telefon qilishlari mumkin. Aka, unday bo'lsa ishingizga omad, charchamang, sog' bo'ling aka. Mayli, sog' bo'ling, ishingizga omad. Xo'p.